Kechirasiz. Siz kelingda. Bugun magazinni ko'ryapsiz, keling. Sizga koreys qizlar yoqadimi? Ular nima uchun chiroyli bo'lishini bilasizmi, yo'qmi? Yulif brendi haqida eshitganmisiz? Yo'q. Bu qizlarga juda ham kerakli, ayniqsa dermatologik muammolari bor qizlarga yordam beradi. Ushlab turingda. Tonerdan keyin mana bu krem ishlatadigan bo'lsangiz, yuzingizdagi har xil dermatologik muammolarni davolashga yordam beradi. Oqartiradi, yuzingizdagi har xil husnbuzarlarni davolashga yordam beradi va ayniqsa kun davomida yuzingizni yorqinligini saqlab turadi. Voy, hidini aytmaysizmi? Kelingda, ushlab ko'ring, ushlab ko'ring. Zo'r, a? Mana, o'sha. Ketdik. Voy, menga. Voy, ayniqsa mana bu sun kremi quyosh nurlariga qarshi, ayniqsa dengizga borganda surilgandan keyin har xil dog'lari tushishini oldini oladi. Ha, aytgancha, bu Koreyadan O'zbekistonga endi yaqinda yetib keldi. Tushundingiz? Oling. Yuring. Agar bu serumni uxlashdan oldin ishlatadigan bo'lsangiz, ertalab yuzingizni o'zingiz turib taniy olmay qolasiz. Ayniqsa ajinlarga qarshi yuzingizni oqartiradi, namlantiradi va judayam qizlarni terisiga foydali bo'ladi. Tushunyapsizmi shuni? Tushundim, lekin menga bu narsalar kerak emas. Menga kerak. Hop, shuni to'rtlicha aytsang ham olib beraman-ku. To'rtlicha esa olib bermaysiz. Olib berasizmi, yo'qmi? Yur.